Yaxshi xabar, migrenda zamonaviy 3 ta davolash usuli hozirda juda aktual. Ulardan uchinchisi aynan juda muhim va siz uchun kerakli. Birinchisi migrenda ishlatiladigan klassik usul, ya'ni triptanlardir. Ikkinchisi bu monoklonal antitanalar, ya'ni peralar yoki inyeksiyon qabul qilishingiz mumkin. Afsus, O'zbekistonda yo'q. Asosiysi siz kutgan uchinchi usul bu botulinum terapiyadir, ya'ni Botox. Botulinum terapiya migrenni molekulyar darajadagi og'riqni kamaytiradigan usul hisoblanadi. FDA tomonidan tasdiqlangan, surunkali migrenni ayniqsa juda ham ko'p samaralidir. Boshga, bo'yinga hamda yelkaga qilingandagi og'riqlarni, retseptorlarni hammasini bloklaydigan va ta'sir davomiylik 3 oydan 6 oygacha bo'lgan usul hisoblanadi. Siz 3 oy hamda 6 oy ichida og'riq intensivligi hamda darajasi, ba'zi odamlarda esa mutlaqo og'riq kamayadi. Migren boshqarib bo'lmaydigan kasallik emas. Siz uni boshqarishingiz shart. To'g'ri davo, tinch hayot.